Mana texpasport. O'tib ketaylik akajon. Kraskasi yo'q. Metan bor ekan. Metan qo'yilgan. Hop. Yana bunday turing aka, bitta qarab oling. Balonlari ham o'rtacha ekan. O'zini mesela bitta balon o'tganda bunday o'zini Buni yaqinga oldingizmi? Yaqinga oldingizmi mashina? bozor olib chiqqanlar Ha, o'zingiz bir yangi qilib bozor olib chiqadi. kelinlar servisdan keyin bozor qilgan. Kimdan olmayadi mashina? Do'stim, kimdan olmayadi? Generalni chiqadi, ha? Muammo bo'lmaydi. Narxini nech pul deyapsiz? Ye. Ha. Nima bo'ldi? Hamma alamni shu meni oldimga to'nkab kelibsiz-da mashina bilan. Unday qilmang. Ismingiz nima edi? Navruz. Navruz. Navruz aka kelishtirib narx ayting. Baland narx aytmang, qo'rqib ketadi odam. Hozir bir aka ham kirdilar aka, jentralarni olib keldilar. Sal merishtam qildilar. Endi yengilgina gap bilan o'tkirib yubordinglar u kishini. Yengil insul oldilar u kishi ham. 105 million so'radim u kishini mashinalarini ham. 2023, 28 ming yurgan. Kraskasi yo'q, radno. Ertalab 8,5 ming yurgani ham keldi. Uni ham 105 so'radim aka. Bularni ko'tara olmayman, hamma mendan olsam olay ekan deb narxini. Narxlar unday narx yo'q lekin aka. Hozir aytilishi juda baland, savdo qilsam o'xshaykanmi? Kelishtirib berasizmi? Xo'p, Navruz aka nech pul qilib berasiz? O'zingiz bir yuring qiling. Ular men bilan gaplashgisi ham kelmadi unday. U to'g'risi unday deyishyapti, lekin ishoning 98 millionga ham olaman, 23 ta 99 millionga ham olaman. 105 ga ham olaman yaxshisini, to'g'risida. Men sizga bitta savol beraman-da, agar javob bersangiz ishimiz bitadi. 110 dan pastga savdolashaman. Men unda savdo qila olmayman lekin. Ochiq yuring Navruz aka. Oldi qochdi gap kerak emas, baland parvoz gap ham kerak emas. Ko'ngilga sotish niyat bormi? Niyat bor, ha. Naqdini ko'raman, mayli sotaman, berganiga baraka desangiz savdo qilaman. Pastga beraman. Balandi so'raganda bozorga chiqib kelyapman. Endi bozorda bitta narsasi bor-da, hamma ham naqdga so'ramaydi. Ozrog'ini bo'lib berishga. O'shanday savdo bizani bozorga ham 99% bo'lib qoldi. 1% naqd so'raydi, u ham chertadi lekin, juda chertadi. To'g'risi. Endi bitta balonni aytmasa, balonni ham o'zi normal otdaylar. Ha, kechami, kechdonlik kuni. Bir kishi bilan meni qarang, sheqqa, mana shunday o'tirishibdi. 1 soat savdo qildim, 1 soat. 1 soat savdo qilib shuni oldim. Shunday obzorni aytdim. Hech kim olmadi. Yonimdagi bir aka shunday qaradi, "Nech pul qilib berasiz aka?" dedi. Olgandan keyin. Savol. Shunga nima deb javob berishim kerak edi men? Ha, nech pul bermoqchisiz desam, 10 million arzon so'rayapti. Men uni o'zi 1 soat savdo qilib olganman. Aytdim, juda ko'zimga chiroyli ko'rinib ketdingiz aka dedim, nariroq turing dedim, o'tib ketdim oldidan. Shundayda har xil odam. Yo'q, qarang. Navruz, mayli, durust, gaplaringiz yaxshi, mashina yaxshi. Olginizcha pul qo'shmaganman men, uni yaxshi bilaman. Lekin bir xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin. Bekorgacha emas, tashaqqa kelishsiz ham. Hammaniki qismat. Meniki ham, sizniki ham. Barakali bo'lsin deydi. 1 dinorlik barakali pul haqida rivoyat aytib berdim. Eshitdim uni kecha. Eshitdingizmi? Ana shu 1 dinordek bo'lsin, barakali bo'lsin. Aka, mashinangizni balandroq so'rayman, lekin siz savolimga javob bermayapsiz-da hali ham. Lekin u pulni ola olmayman. Agar mayli Akmal aka kelishamiz, kelishtirib beraman jon aka. Sotaman desa savdolashaman. To'g'risi. Prosta narxi mana buni qilamiz. Narxi bilan men yerga urib so'ramayman, yo sizni aldab mashinangizni olib qo'yib, bo'ldi endi paloncha pulga kim oladi ham demayman. O'zi olsam aytaman, ko'pticha oldimmi, ko'pticha aytaman. Ko'rib, bilib kelyapmiz. Navruz aka, bitta ko'ring. Sizni mashinangiz mayli 105 so'ramayman, insof sari. Nech pul qilib bera olasiz? 110 dan nech pul o'tib bera olasiz deb ayting. Mayli aka, balandroq bo'lsa balandroq so'rayman o'shalarnikidan ham. Undan kamiga olmaymiz. Undan kamiga bermaysiz. 20 dan balandroq. Ay yo'q. 8,5 ming yurgan egasi 113 million berishsin dedi. Surxondaryoliklar 109 million qilib cheqqa. Endi qaysi kim qilgan bilmayman. Va 105 so'radim-ki, 109 million so'ragan ekan. Keyin egasi qaytib keldi mashinani tashqariga chiqarib. Aka dedi 113 million bera olasizmi dedi. Yo'q dedim, 8,5 mingina yurgan.
pistalili yigit, ha. 113 million bering dedi. Yo'q dedi. Keyin boyagi o'sha surxondaryolik bilan gaplashing, hech kimsa 110 beradigan bo'lsa, bering mashinangizni dedim. Bilmayman endi kim ekan u, lekin 110 ga berdi, o'shalar olib ketdi. Men ko'rmadim, ular rahmat ham aytmay ketdi. Mayli, joni sog' bo'lsin. Rahmatni ham shart emas. Tomosha qildim, o'zi rezini jat qilib ketganlarida 15 million shunday qilib qo'yibdi-da bu. Yo, aytilishi, aka bitta guring aytaman, ishonasizmi? Mana endi eshiting. Yo, probekini ham qo'ying, mashina turishini ham qo'ying. Mana shuncha odam, mana shuncha. Agar har bittasiga mashina berasam, stenkadagi mashina qolmaydi. Nima odamlar stenkadagi mashina olmayapti? Savol sizga. Qimmat. Nima sizni mashinangizni qarab turishibdi, olmoqchi bo'lib. Sal arzonroq bersangiz olinadi. Bo'ldi. Narx kundan kunga tushib kelyapti. Mashina ham olingan payti hammasi arzon bo'lgan, o'zini vaqtiga. Tushundingiz, vaqtiga. Sohati bilan bo'ladi-da hamma narsa, sekinlik bilan. Bitta tushirib kelaveradi. Agar mana shu mashinani hozir 105 ga misol savdosi bitta deylik, ha. Shu mashinani 2 oy hech kim olmasa, mana shu qatorga shunday turadi bu ham. 106 million bo'lib. Keyin bir kishi so'raydi, bir kishining mashinani 90 million so'rasam, aka hali o'ziga turibdi 106 ga deydi. Men unga nima deb tushuntirishim kerak? Bu ham olingan payti arzon edi. Har kuni narx tushadi. Bir kun tushirib, ertasi kuni bo'ldi, men endi tushirmayman demayapman-ki. Xalq uchun ishlayapman, yordam qilgim kelyapti, qo'ldan kelgancha. Lekin siz to'g'ri tushuning, mashinangizni 110 olmaydi. Naqd pulga sotmoqchi bo'lsangiz, mana bitta guring so'radim sizdan. Ko'p narsa emas, Navruz aka. Savdoni o'ziga tayyorlab beraman. To'g'ri tushuning. Chalg'ib qolmang faqat. 110 dan nima o'tib bera olasiz? Bo'l, boshqa hech nima demayman. Siz ko'nglingiz uchun ham, meni ko'nglim uchun ham bir narsa desangiz, men qo'lingizni ushlab tarsa uraychidim savdoni. 20 ga beralaman. Ya aka. To'g'ri tushuning, 8,5 ming yurganni 110 ga men olmadim. 58 ming yurgan. 50 ming ham deylik. Olmaydi. Navruz aka baland mashina. Mana bozorda ko'rgan bo'lsangiz ham naqdi yo'q. Endi so'radi, prosta Jazman bo'lishini. Jazman odam qarang, naqd pulga oladigan odam mashinani borki, zo'r so'ragan bo'lsa, yo 105 yo 106 bilan so'ragan. U naqdini so'ragan. Nasiyasi bor odam bo'lsa, aka mayli 115 berasizmi deydi. U nasiyada u. Timbol ikkinchi qo'liga, uniki pistalli birinchi qo'li. paytlar Nasiyaniki kasal bo'ladi, naqdi asal. 3-6 bo'lgan oldingi nomeri 2024 10-oyga o'zi olgan. Siz ikkinchi qo'l hisoblanasiz. Bunda ham bu odam 3-qo'l bo'lmasa agar. endi bunday joy ham bor-da, Ismoil aka qarang-da. Mashina 2024 ga O'zbekistonga eng qimmat yil 2024-yil Dayva ko'tarilib ketgan. 2024-yil. Bu odamni ham tushunaman. 24 olgan. Oddiy 24 Damas bilan Cobalt kelsa ola olmaymiz. Sababi aniq. 2024-yil 23 dan ham qimmat bo'lgan, 25 dan ham qimmat bo'lgan. O'sha o'rta bitta yil qandaydir mashina sal tiralib, salonlab oshiratib ketib qoldi yana, Damaslar to'lab ham kutib qoldi odamlar, 6 oy, 7 oyga chiqatgan bo'lib qoldi. Cobalt 8 oyga chiqatgan bo'lib qoldi, bilasizmi? 2024 edi o'sha. Keyin narxlar avtomatik ko'tarilib ketdi. Juda ko'tarilib ketdi. Va siz ham xuddi o'sha yil mashina olgan ekansiz-da. Siz qimmat yil olgansiz, to'g'ri, lekin hozir ko'pga kelgan to'y bu. Navruz, mayli bir ish qilib beraman. 110 millionda aytib ko'raymi kimdir olsa? 110 ga ham bermaysiz. Qo'yinglar. Nech pul bo'lsa berasiz. hamma narsasi tayyor, endi uni qilamiz. Biron joyda kraskasi yo'q, yo'qmasa pravi qaytariladi. Hozir nima qilsa berasiz? Pravigini qaytarib kelamizmi? Yo'q, Yo bir joyga kraska sepamizmi? Nima qilsa berasiz? Qisqasi aka uchun hamma mashina qaytarilgan, beg'diki qaytarilmagan. Shunday fikrlayapman. Tushunasizmi? Ya endi nimadir deyish kerak aka. Ko'rdim, bir ikkita mashina rezinlar titilgan ekan. Ular qaytargan deyaptilar. Yo'q, ilojisi aka mayli mashina qimmatroq sotingda, boshqalar haqiga gumonga bo'lmang. Shunday yomon narsa. Gumon yaxshi narsa emas. Ular o'zi uchun javob beradi. Balki qaytmagan bo'lsa nima bo'ladi? Hozir gunohga olib qolasiz. Buni rezini 2 marta sudralib chiqsa o'zi ilashib, kiyim ilashib rezinaga ana bo'ladi. O'rtasida irtirash. Shuni. O'rtasiga rahmat. Tuymali buruydi, Gumonga bormang. yirtib qo'yadi. Alapatishroq haydagan ularni. Qarang, Shunday to'g'ri bo'ladi. nech pulda aytib ko'ray, Navruz aka? shu 20 bo'lsa Yo'q, qo'ying, 20. Bo'lmaydigan narsa-da. Yaqinroq qilib, hech bo'lmasa 15 deb ayting. Mayli, menki olmayman. 115 million ham deng aytib ko'raman. Oluvchi bo'lsa olsin, pulingiz kerak emas. Ishingiz hal bo'lsin, Navruz aka. Naqd ya 115 ga agar oluvchi bo'lsa ko'rsin deb aytaman. Bo'ladimi? balandni ko'rdi, balandni ham so'radim. Prosta
keling bo'lsa bir ish qilamiz. Bitta bir og'iz so'rayman. 125. Qarang o'zingiz bilasiz men. Bo'ldi, endi siz 125 kallangizga tursin. Men so'radim. Men siz bermadingiz.